Kel, bir umrga do'st bo'lib qolaylik. Ha, qachon keldingmi? Kelinglar boshqa safar. Hammanglar hoziroq ketinglar. Umrbod do'stlikka nima bo'ldi? Voy xudoyim, qachon do'stlaring bo'lsa kerak, a? Xush kelibsizlar. Jin ursin, kampircho! Bugun ishingiz borligini aytuvdingiz-ku. Bu yoqda nima qilyapsiz? Oh, qani qachon kim onasiga do'stlarini oldida baqiradi? Manga tegma! Nima, boshini biron joyga urib oldimi? Har uchan har doimgidek kelishgansan. Qanday yoqimtoysizlar, a? Farzandim bo'lishinglarni tilagan bo'lardim. U judayam mehribon va xushmuomala ekan. O'zi nimaga oyisidan uyalyapti? Hammanglar bokirtoysizlar, shundaymi? Buni darrov sezaman de. Erta xulosa chiqarib yubordim shekilli. Axir bu Kanamikunni oyisi.